Noklarimiz Kosolsoy go'zali. O'rischasiga лесная красавица. Klapan degani ham bor, uchtub. Bu dardlarga, bel og'riq, tomoq og'riqqa, qishda quritib qo'ysa, tomoq og'riqqa ham dori. O'rmon go'zali, красавица deydi. Лесная красавица deydi. Mana chiqaver, yo'l bor, 19 tup bor bunda. 16 tup haligi. Ben anladım. 16 tup bundan bor. 3 tup Klapa degandan bor, mana. Mana yerda Klapa. Buni bandi yo'q. Mana bu anavi dedi bir tup bor. Narigi tashqarida. Tashqaridan bor, ketgan ichida. Mana. Bu ham o'zbekchasiga Farg'ona go'zali, Ali go'zali deydi. Ana nima? Ana. Oğlum bor. 20 tup oğlum sanama. 17 tup o'rmon go'zali, 3 tup klapa. O'rmon go'zali bu ham. Mana bu yangi chiqqan limonli. Bu kuzda pishadi. Limonli. Mana akamni qizil klapasidan payvand qilingan. Mana bu qizil bo'ladi. Bu shu yarmida chillada shu to'rga bo'lib qo'ysang ham aynimaydi. Aynimaydi. Buni ko'chatdan ko'p, ha? Necha ko'chat dedingiz buni? Ha? Necha ko'chat dedingiz? Bu ko'chat hozir anini sanadim. 20 tup ekan. 3 tup klapa, 17 tup o'rmon go'zali. Mana shu kamida 400 kilo qiladi, mana shuni. Avvalgi yili bunaqa qilgan 400 yashig'i mana shu yerda tortasanlar. Tagida desam 400 kilo qilgan. 300 kilodan qilganda ham hisoblab olaver. Do'ngba ham sotilaveradi. Oy. Bo'ldi. O'zi boshidan boshib terib, u upakovka qilib olib ketaveradi. Narvonlardan qilib qo'yaman. Uzadiganlardan qilib qo'yaman. Vallahi gap yo'q, gap yo'q. O uchidagini ham uzadigan qilib beraman. Uchlarini ham narvon qo'yib. Buni hozir YouTube'ga qo'yamiz. YouTube kanaliga qo'yib qo'yamiz-da. Endi telefon qilsalar, telefoningiz bormi? Ha, borda. Telefon nomeringizni ham aytib qo'ying-da. Tagiga ham yozib qo'yamiz. Telefon nomeri 77lik 258 85 83. Bo'ldi, gap yo'q. Zohid Muhaydin aka. Kim aka? Muhaydin aka. Muhaydin aka. Ey, haligida yo'q, Surxonda yo'q, Namanganda yo'q, To'raqo'rg'onda yo'q, Chustda yo'q, Toshkentda yo'q, Xorazmda yo'q. Otdan Muhaydin. Muhaydin aka. Muhaydin aka Tojibayevich. Tojibayevich. Bo'ldi, gap yo'q. Ana shunday bog' bor ekan, amakamda. Anjir, anorlar ham 70 tup anor bor, 70 tup anjir bor. 100 tup gilos bor, o gilos ham. Nargilga gilos. Giloslar ham bor ekan. Arasiga ekiladi. Gilos. Gap yo'q ekan. O'rdaklar ham boqib. Ha, o'rdakdan 18 ta. Ikkita bor. Ya 20 ta ekan, 12 tasi ham o'rdak. Ana ikkitasi g'oz. Ana ikkitasi g'oz. Ikkitasi o'rdak. Bu palapon, kichkinalar. Ular hali katta bo'ladi. 15 ta qora anjan qara bor. Tovuq. Ha, tuxumini ham ko'rsatgan. Ular bilan tovuq. Ertalab tuxumlardi bular. Bular anjan qara. Qara shahzoda deydi. Tuxum ham yirik ekan, a? Ha. Ana o'rtadagi o'rdak. Bulari Qora Shahzodaniki. Adresni ham tushuntirib qo'ying endi, adresni. Adres Kosonsoy tuman, ha, Obodon qishloq. Jiyda qishloq desang, ha, Jiyda qishloq. Samsumchi, ekskavatorchi desang, ekskavatorchi. Ha, 45 yil yo'lda ishladim. Ham ekskavator, ham greder. Ham ekskavator, ham greder yo'lda 45 yil ishladim. Oltisini do'konini xonaga 2 sutka o'tirib qo'ygan. O'shalarni tasarrufini qilib, Xudo deb duo qilib yotibman, bolalar. Ha. Shundagina. Ana keyin xo'rozlarni boqib, o'rdaklarni boqib, bog'da. Mana qo'lda don yedi, qo'lda don yedi. Bular meni oldimdan ketmaydi. Bu don bo'lsa juda qo'limdan yedi. Mana, suvi bor, hovuzi bor, ana. Basini bor. Sog'in mollardan bor, buqalardan bor. Ha, shu narsalarni sotaman deb YouTube'ga qo'yib berdi Shakirdam aka, mana shu narsalar. 20 kun pishadi dedingizmi bularni? O'rmon go'zali. O'rmon go'zali deydi, 20 kun pishadi deydi. Go'zali yo Kosonsoy go'zali deydi bu yerdagilar. O'zi местный красавица Rossiyada. 90 yillik, 100 yillik do'stlar bular. 90 yil, 100 yillik nok deysizmi? Ha. Ha. Bu dardga davoda bu. Dardga davo deydi. Kimga kerak bo'lsa 20 kundan keyin pishadi deydi. Yo'q. 12 kun, 12 kundan keyin, ha? 15 kun. O'sha 12-15 kundan keyin Ha. pastda aka nomerini qoldirib qo'yamiz. Ha, bironta qurti yo'q. Mana, bironta qurti bo'lsa tushib ketadi. Kechaga yomg'ir. Hali ozgina xom deydi. Reklama qilyaptilar. Xorazmda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Buni.